E'tibor bering, uylar kattalashdi. Ammo oilalar kichraydi. Tibbiyot rivojlana boshladi, meditsina rivojlandi, ammo kasallar ko'paydi, sog'ligimiz pasaydi. Mol-mulkimiz, mulklarimiz oshdi, ammo xotirjamligimiz yo'qoldi. Tushunyapsizmi? Qo'llarimizdagi soatlarimiz xilma-xil bo'lib ketdi. Ammo vaqtimiz qisqardi. Bilim oshdi, ammo donolik yo'qoldi. Avvallari uylar loydan edi, qalblar oltindan. Hozir esa uylarimiz oltindan, qalblar esa toshdan bo'lib. Biz davlatlar aro sayohat qilyapmiz, oylarga chiqyapmiz, ammo yonimizdagi qo'shnimizni, ya'ni be'tibor qoldiryapmiz, qaramaymiz. Bu bizning qilayotgan katta xatolarimizdan biri hozirgi kunda.